Assalamu alaikum dears. Kanalimga xush kelibsiz. Bu kanalda siz ingliz tilini mukammal darajada o'rganishingiz mumkin. Albatta men bilan, Z muallimangiz bilan. Agar hali ham kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, darhol obuna bo'lmoq, ya'ni subscribe tugmasini bosing, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yish esdan chiqmasin. Agar Instagram, Telegram, Facebook, Snapchat, Pinterest tarmoqlarda ham bo'lsangiz, albatta u yerda ham meni toping va obuna bo'ling. U yerda ham juda ham ko'p qiziqarli ma'lumotlar, kitoblar, grantlar haqidagi ma'lumotlar, xullas juda ham ko'p foydali ma'lumotlar topishingiz mumkin. Azizlar, videoning nomidan ham bilib turibsiz. Bu videoda men sizlarga ingliz tilidagi fe'llarning turlaridan biri haqida gapirib bermoqchiman. Umuman olganda, ingliz tilida fe'llar mavzusi juda ham katta. Chunki ingliz tilida fe'llar juda ham ko'p, juda ham ko'p. Va ularni biz asosiy yordamchi, to'g'ri, noto'g'ri, hozirgi o'tgan va hokazo turlarga bo'lib o'rganamiz. Va ushbu mana shu videoda men sizlarga ularning regular and irregular forms of the verbs haqida, ya'ni fe'llarning to'g'ri va noto'g'ri shakllari haqida ma'lumotlar bermoqchiman. Qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ramiz. Barchamiz bilamiz, deyarli barcha kitoblarning oxirida uchga ajratib qo'yilgan, uch qatorga ajratib qo'yilgan fe'llar bor. Ularning nomi irregular verbs, ya'ni fe'llar ingliz tilida regular to'g'ri, irregular noto'g'ri, ya'ni regularni va neregularni fe'llarga bo'linadi. Va ularni doim bizga past simple zamonini o'tishdan oldin yodlab turishadi. Nimaga? Chunki u fe'llarsiz past simple yoki perfect zamonlaridagi yoki passive voice zamonlaridagi gapni tuzib bo'lmaydi. Shuning uchun ularni yodlashimiz shart. Xo'sh, nimaga regular irregular, ya'ni to'g'ri noto'g'ri fe'llar deb ataladi? Sababi, ingliz tilida to'g'ri fe'llar bor. Ya'ni fe'lning infinitive, hech narsa qo'shilmagan shakliga biz D yoki ED qo'shimchalarini qo'shadigan bo'lsak, u o'tgan zamon shaklini yasaydi, ya'ni o'tgan zamondagi fe'lga aylanadi. Lekin irregular verbs, ya'ni mana shu kitoblarning oxirida beriladigan uch qator fe'llar esa irregular verbs, noto'g'ri fe'llar deb ataladi va ularning o'zini shakli bor. Masalan, deylik, to be fe'li, bo'lmoq fe'li, u irregular hisoblanadi. To be, ya'ni infinitive shakli. İkincisi esa ikinci qatorning nomi past simple deyiladi. Ya'ni shaklni, bu shaklning nomi past simple, ya'ni o'tgan zamon. Uning o'zini shakli bor. Masalan, to be uchun bu was yoki were. Uchinchisining nomi esa past participle deb ataladi. Bu asosan o'sha perfect yoki passiv zamonlarda ishlatiladi. To be uchun bu uchinchisi been, ya'ni be, was, were, been. Ya'ni bu eng birinchi fe'l. Shuni sizga misol qilib keltirdim. Ba'zi kitoblarda oxirida, ya'ni 4-chi, 5-chi qatorlar ham bo'ladi. U yerda, ya'ni birinchisi verb 1 infinitive shakli, verb 2 past simple shakli, verb 3 past participle shakli, keyingisi verb plus ing bo'lishi mumkin bu va oxirida tarjimasini ham berishligi mumkin. Bu qaysi kitobligiga bog'liq. Ya'ni kitoblar bir-biridan farqli, shuning uchun oxirida berilayotgan ma'lumotlar ham biroz farqli. Lekin umumiy olganda mana shu infinitive, past simple, past participle shakllar, ya'ni fe'lning uchinchi shakli berib boriladi. Past simple zamonini o'rganyapsizmi yoki o'rganmayapsizmi? Hali o'rganishingizga ancha bormi? Nima bo'lganda ham bu fe'llarni darhol yodlashni boshlashingizni maslahat beraman. Chunki ular juda ham ko'p. U kitobning orqasida berilgan fe'llar juda ham odatda 150 yoki 200 ta fe'lni berishadi. Bilasiz, bu juda ham oz. Inglizda qancha fe'l bor? Demak, ularni yodlashni boshlang. Xo'p, agar bular juda ham ko'p bo'lsa, lekin ular chegaralangan bo'lsa, qolgan fe'llarchi degan savol tug'iladi. Ha. Mana shu ro'yxatda yo'q fe'llarning barchasi
regular verbs deyiladi, ya'ni regularni, to'g'ri fe'llar. Ularga boya aytganimdek, biz di yoki ed qo'shimchasini qo'shsak, o'tgan zamon shaklini osongina yasab olishimiz mumkin. Yana bir qiziq ma'lumot, ushbu noto'g'ri fe'llar jadvalidagi fe'llar bir qancha guruhga bo'linadi. Ya'ni nimaga qarab guruhga bo'linadi? Birinchisi, masalan, deylik, ularning uchala turi ham har xil bo'lishi mumkin. Bunga misol, masalan, to be fe'li be, was, were, been uch xil shaklga ega bo'ldi. Ya'ni shunday shakllari borki, uchalasi ham bir xil. Masalan, kesmoq fe'li cut, cut, cut. Uchalasi ham bir xil. Yana shunday fe'llar borki, masalan, birinchisi boshqacha ko'rinishda, qolgan ikkitasi bir xil. Misol uchun sotib olmoq buy, bought, bought. Mana shunaqa turlarga bo'lib ham yodlaganingizda, ya'ni masalan, deylik, birinchi hamma uchala shakli ham bir xil fe'llarni yodlab olsangiz, keyin ikkitasi har xil, bittasi bir xil fe'llarni yodlab olsangiz va oxirida uch xil, ya'ni uchala shakli ham har xil bo'lgan fe'llarni yodlasangiz, biroz osonlik osonroq yodlagan bo'lasiz, lekin bir boshdan boshlab ham yodlashingiz mumkin. It's up to you. Mana shunaqa gaplar. O'ylaymanki, video dars tushunarli bo'ldi. Har qanday savollar bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiramiz, azizlar. Meni agar boshqa ijtimoiy tarmoqlarda qidirib topishni xohlasangiz, quyida izohlarda yozib qoldiraman qaysi ijtimoiy tarmoqlarda bor ekanligimni va u ijtimoiy tarmoqlarda, ya'ni ayniqsa Telegram kanalimda siz o'zingizga kerakli bo'lgan juda ham ko'p qiziqarli grantlar haqidagi ma'lumotlar, kitoblar, videolar, ma'lumotlar, darsliklar va hokazolarni topishingiz mumkin. Ya'ni barcha qiziqarli narsalar Telegramda. Instagramda ham ta'qib qilishingiz mumkin, Facebookda ham. Hali ham kanalimga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, albatta darhol subscribe tugmasini bosing. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esa esingizdan chiqmasin. Chunki har gal yangi video, yangi darslik yuklaganimda qo'ng'iroqchani bosib qo'yganlarga xabarnoma keladi, ya'ni The Muallima kanalida falonchi video qo'yildi degan. Birinchilardan kirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi, azizlar. Keyingi video darslarda ko'rishguncha omon bo'ling. Goodbye.